assalomu alaykum hurmatli hamyurtlar yana bar bar bepuşlik, Bularını, degen, zayıflik, bosa, bir bor youtube kanalimizda ko'rishib turganimizdan xursandmiz bugungi mavzuyimiz bepushtlik yoki jinsiy zaiflik bularni biz oramizda uchraydigan statistikasi shaxsan o'zimni statistikam to'qson to'qqiz foiz jinsiy zaiflik uchraydigan bo'lsa 1% bepushtlik uchraydi bepushtlik nima degani bepushtlik degani qo'pol qilib tushuntirganda umuman, umuman farzand ko'ra olmaslik jinsiy zaiflik bu esa farzand ko'ra oladi lekin nimadir to'sqinlik qilyapti bugun o'zimizning statistikamizdan kelib chiqib sizlarga yordam berishga harakat qilamiz avvalambor allohdan biz sababchi bo'lib qolsak ajab emas jinsiy zaiflikka to'xtaladigan bo'lsak erkaklardan vak va impotensiya ayollardan detskiy matka hamda tuxumdon yaxshi ishlamasligi ya'ni gormonal нарушения ham sabab bo'ladi bugun chizib ko'rsatishga harakat qilaman bu erkaklar olatidagi mashonka ya'ni tuxumlar deganda asosan o'ng tuxumdon yaxshi bo'ladi chap tuxumdonda o'sha uh, atrofida chap tuxum atrofida varikozlar to'planishi ya'ni bu varikozlarning to'planishini nimaga daxldor deydigan bo'lsak tana a'zoyimiz o'ttiz oltiyu olti gradus issiqlikda bo'ladi buni bilamiz lekin olloh bizni shunaqa yaratgan ya'ni tuxum hujayrani tashqarida sovuqroq muhitda qilib yaratgan buni ichida e, paydo bo'ladigan spermatozoidlar o'ttiz besh o'ttiz to'rt yarim gradus atrofida yaxshi tirik holatda bo'ladi endi shu sohada varikoz chiqishi o'sha o'ttiz olti olti gradusdan ham ko'tarilib ketishiga ya'ni spermatozoidlarning nobud bo'lishiga sabab bo'ladi bu birinchisi ikkinchisi impotensiya buni mavzuni oxirrog'ida aytaman uchinchi holat детский matka bu ham impotensiyaga aloqador bo'lgani uchun hozir tushuntirib o'taman to'rtinchi holatimiz folikula yaxshi yetilmasligi bunda bitta tavsiya beraman faqatgina ginekologga emas endokrinologga ham ko'rinib folikulalarni davolash kerak ya'ni qalqonsimon bez quloq oldi bezi timus bor ayollarda ko'krak bezi bor oshqozon osti bezi buyrak usti bezlari xuddi shunday tuxumdonlar ham endokrin sistemasini bitta garmon ishlab chiqaruvchi bezi ya'ni o'sha endokrin sistemasi ham yaxshi ishlamasa tuxumdoningizda muammo bo'lishi mumkin bunga e'tibor berish kerak endi esa detskiy matkaga to'xtalamiz detskiy matka ya'ni yosh bola bachadoni masalan anatomik shaklini birinchi tasavvur qilib olaylik tuxumdonlar bachadon bachadon bo'shlig'i ya'ni endometrik qavati Uh, bachadon bo'yni va qin endi детский matka deganda qanday chun, tushunish kerak bachadon tanasining kattaligi ya'ni uzunligi deylik bachadon bo'ynini tanasiga yaqin bo'lishi bu ham детский matka umuman olganda man o'zimni fikrimni aytib o'taman sizlarga bachadonning kattaligi besh santimetrga yetib borsa ya'ni bachadonning uzunligi besh santimetrga yetib borsa bu uh, normal bachadon lekin to'rt yarim to'rtu ikki uch yarim uch santimetr bo'ladigan bo'lsa unda bu детский матка ya'ni yosh bolalar bachadoni holatida bo'ladi o'z bemorlarimga tushuntirish tariqasida misol qilaman ya'ni tasavvur qiling bitta xonali uy bitta xona boshqa xonasi yo'q shu детский матка tasavvur qiling bitta xonani o'zida yashasa bo'ladimi chiqmasdan ya'ni sanuzil yo'q кухня yo'q u yerda yashab bo'lmaydi to'g'rimi ma? detskiy matkani shunaqa tasavvur qiling ya'ni boya ta'kidlab o'tganimizdek bolaga nafaqat yotoqxonani o'zi ham oshxona ham xommon kerak bo'ladi bu Bo, o'xshatma ko'rinishida albatta xullas bizda juda ko'p uchrayotgan muammolardan biri mana shu matkani ya'ni bachadonning kichkinaligi bu narsani kattalashtirish gormonal terapiya bilan bo'ladi va qo'shimcha yana bitta terapiyani tavsiya qilaman ya'ni bugun ko'proq e'tibor berayotganimiz детский матка bu narsani davosi gormonal terapiya bilan bo'ladi asosan lekin qo'shimcha davo chorasi sifatida shaxsan o'zimni tajribam giнеколоgiческий massajni tavsiya qilaman buni ya'ni aynan bizning tilimizda vaginal massaj deyiladi buni albatta ginekologlar bilan maslahatlashib olishingizni tavsiya qilaman va yana bitta narsaga e'tiboringizni tortishni xohlayman ya'ni har bitta organizmni o'zini muhiti bo'ladi masalan bizga aynan bachadon ichki va qin muhitlarini farqli tomoni bor ya'ni bu qin bachadon ichki muhitlari kislotali muhit bo'ladi spermatozoidlar esa ishqoriy muhit bo'ladi ya'ni ximik tomonlama o'zi aslida kislotali muhit va ishqoriy muhit umuman bir biriga chiqisha olmaydi endi olloh bizni shunaqa yaratgan lekin ollohning yana o'zining mo'jizasi ishqoriy muhit qinga tushgandan keyin shuncha katta masofani bosib o'tib ya'ni uh, kislotali muhitni kislotasini yengib o'tib uh, tuxumdon tomon intiladi va xalq tilida truba deymiz ya'ni tuxumdon nayida zigota e, ya'ni otalanish hosil bo'ladi endi biz spermatozoid eson omon o'sha e, b nuqtaga yetib borishi uchun qo'limizdan kelgancha yordam berishimiz shart buning uchun albatta birinchi o'rinda varikoz bo'lmasligi kerak ya'ni erkaklar jinsiy holatida varikoz bo'lmasligi kerak ikkinchi o'rinda aloqani vaqti davomiyligi yetarli miqdorda bo'lishi kerak to'g'ri meditsinada bir minut ikki minutni ham normaga qo'yishadi lekin mani maslahatim undan ozgina oshirish kerak kamida o'n minut o'n besh minutgacha olib borish kerak buni yo'li bor harakat qilgan imkon topadi tabiiy yo'llar bilan albatta dori darmonlar viagra dagra agra yoki qanaqadir ximik e, moddalar bilan emas tabiiy yo'llar bilan xullas aloqani vaqti davomiyligini bizga aloqador joyi bachadondagi kislotali muhitni kamaytirib beradi qachonki Ka qo'pol qilib aytganda ona bo'shansa kislotali muhit ozgina bo'lsa ham kamayadi va spermatozoidlar yetarli aktivlik bilan kerakli joyga ya'ni tuxum hujayrasiga ya'ni folikulani oldiga yorilgan folekulani oldiga yetib bora oladi bular aslida juda katta katta mavzular bugun man qisqacha tushuntirib berishga harakat qildim keyingi videolarda yana bo'lib bo'lib davomini qo'yishga harakat qilaman lekin asosiysini bilib olinglar birinchi o'rinda ollohdan ikkinchi o'rinda biz yordam berishga harakat qilyapmiz mobodo sizda ham qanchadir uzoq muddatdan beri homiladorlik bo'lmayotgan bo'lsa biz aytgan narsalarga bir qator e'tibor berib ko'ring ya'ni aloqani vaqti davomiyligi va uzi xulosasida bachadon razmeri kattaligi yetarli darajadami yo'qmi shu narsaga e'tibor berish kerak agar farg'ona viloyati quvat tumanida bo'lsangiz man shukurov tojali dilmurod o'g'li oliy ma'lumotli ma'lumotlishifokori sifatida sizga yordam berishga harakat qilaman e'tibor uchun rahmat